Dollarga bitta иномарка chiqib qoldi. Hozirroq bitta layk bosib qo'ying. Eng maksimal tezligi 260 ga chiqar ekan. Yaxshi balon diskasi ham bor ekan. Bu qarang. Управления larni qarang. Ayni tushushlari электронный, eng qizig'i люки ham bor ekan. Buni sizning nasiydi? Yurgan qancha buni? 340 ming yurgan. Краска sichi? Orqa eshikda bitta eshikda bor xolos, qolgan joyi toza. Nechta? Metan eng qizig'i. Buni oldin qanaqa ochar aka? Bitta ochib qo'yaylik. Bunday ko'tarsangiz chiqadi xonasi. Kerak, ko'taringda kapotni o'zini. Xona chiqadi. Ochib qo'yaylik. Ah, yoqavering. Mana motor aka. Bu motorni maxluq ekan, tog'a. Bu Liqui Moly yopishtirib berganmisizlar o'zi? Ha, shunaqa ekan. Germaniya mana shu Liqui Moly yog'dan quysa, o'zi suzadi. Eng qizig'i metan. Pastda raqamlar qoldirib qo'yamiz. 8,5 ming dollar deyaptilar. Qablarga solib tushiraverasizlar. Sog' bo'linglar.